Dada. Ha. Ipi, bu bacha yana ustima xoltini olib kelgan. Rasvo bo'laman man. Ay! Yana noto'g'ri tushundilar. Siz yerda o'tiring, hozir kelaman, qaymi? Rasvo qildim mani. Qo'yvar yetmay. Qo'yvar mani. Qani nima tapirchiliksin? Nima deysan? Yana menga xotin olib keldingmi? Siz emas, o'zim u. Ana, kimnidir bachasini olib kelganmi? Man qishloqda rasvo Mani bo'ldim. eshiting, qani eshitasiz? Nima deysan? Sizda sovg'am bor, yuring. Qanday sovg'a? Dada, ana moshincha sizga keliningizdan sovg'a. Kelinim sovg'a qildim. Iloyim, ilovanda ikkovlaringiz yo'llaringiz oq bo'lsin. Tutashibdi, tutashib shunday doim relsa tushib homilaga baxtli Lekin bo'ling. bitta notaraf bor dada. Krediti bormi? Yo'q, yo'q. Moshin kreditmi? Yo'q. Nima notarafi bor? Sizdan 2 yosh katta-da. Bu kishimi? Ibi, yoshi katta bo'lsa nima bo'libdi? Ay, sevgi yosh tanlamaydi. Iloyim sani bilmaganingni bu o'rgatadi. Buni bilmaganini san qilasan. Ay, Yana bitta notaraf bor-da. Ya, onasini ko'rsa krediti bor, ha? Yo'q. Mana Nima? qarang. Notarafda da ana shu ikkovi buni bachasida. Ibi, yaxshi-ku bachasi bo'lsa. Ammo uni bachasi sani ham bachang, sani bachang, men navaram zo'rki bacham. Dada, keyin keliningiz bitta sharti bor. Qanaqa shart? Biza keliningiz bilan bu o'zimiz uyda yashaymiz, sizni qariyalar uyiga tashlab kelayotgan. Ha, men qariyalar uyda yashayman, sizlar bu yerda yashaysiz. Zo'r, Ha, zo'r. Ha, o'lgiysan san. Menga qarang. Siz shart-mart qo'ymang bu yerda, tushundingizmi? Ana ikkita kuchuk bachangizni olingda yo'q bo'ling bu yerdan. Tez-tez. Ey, o'ling bikiningizdan. Bera kelsan kuchuk.